Musulmon ko'pchilik yashaydigan jamiyatda yalang'och ayollar ishtirok etgan san'at ko'rgazmasi tashkil etishning imkoni bormi? Bishkekda ana shunday ko'rgazma ochildi. Feminali, ya'ni feminizm g'oyasi yo'g'rilgan uslubda tashkil etilgan ushbu ko'rgazmada yalang'och modellar va ayol tanasining ochiq tasvirlarini ko'rish mumkin. 17 kun davom etuvchi ko'rgazma bundan 3 yil avval Moskvadagi bosmaxonada chiqqan yong'inda halok bo'lgan 17 ayol xotirasiga bag'ishlangan. Yong'in qurbonlarining deyarli bari qirg'izistonlik mehnat muhojirlari edi. Ko'rgazma tashkilotchilari o'z maqsadlari oilani boqish tashvishi gardaniga tushgan ayollar va ayollarning iqtisodiy erkinligiga jamiyat e'tiborini qaratish ekanini aytadilar. Biroq ayollarning erkinlikka bunday intilishi hammaga ham yoqmagan. Hukumatdan milliy qadriyatlarni himoya qilishni talab etgan bir guruh qirg'izistonliklar feministlarning bu tashabbusiga qarshi keskin norozilik bildirganlar. Ayrim taniqli qirg'iz siyosatchilari va faollari ham feministlarning bunday haddidan oshishini qattiq qoralab chiqqanlar. Ular tashkilotchilarni qirg'iz mentalitetini hurmat qilmaslikda ayblaganlar. Mamlakat madaniyat vaziri Azamat Jamanqulov ko'rgazmani feminizm bayrog'i ostidagi yalang'och ayollar harakati deya tasvirlagan. Uning so'zlariga ko'ra, xorijiy mamlakatlarda cherkovlarda yalang'och namoyishlar uyushtirgan feministlarnikiga o'xshash provokatsion harakat Qirg'izistonda ham yuz bergan. Vazir Jamanqulov ko'rgazma tashkil etilgan muzey direktorini zudlik bilan ishdan olib tashlagan. Ammo 3 dekabr kuni jurnalistlar bilan uchrashuvda madaniyat vaziri ko'rgazmani qoralashda biroz hissiyotga berilganini tan olib, odamlarning g'azabiga sabab bo'lgan eksponatlar olib tashlangani, lekin ko'rgazma norozilar talab etganidek yopilmasligi uning faoliyati reja bo'yicha davom etishini bildirgan. Ko'rgazmani yoqlab chiqqan siyosatchilar ham bo'lgan. Qirg'iziston sobiq prezidenti Roza Otunboyeva san'at doim ham bir xil bo'lmasligi, ba'zida hatto janjalli tus olishi mumkinligini ta'kidlab, mazkur ko'rgazmaning maqsadi jamiyatni adolatli bo'lishga chaqirish ekanini bildirgan. 20 ortiq davlatdan kelgan ayol ijodkorlarning asarlari to'plangan ko'rgazmada ayollarning iqtisodiy erkinligi yoki qaramligi, oiladagi zo'ravonlik, ruhiy salomatlik, siyosiy ishtirok kabi mavzular turli usullarda ochib berishga harakat qilingan. Ko'rgazma 15 dekabrga qadar o'z ishini davom ettiradi.